Robbim, bugungi hayotim uchun shukur qilaman. Oilam uchun, yonimda bo'lgan, meni chinakam yaxshi ko'ra oladigan insonlar uchun. Ichimda hech kamaymaydigan sevgi uchun. Farqida bo'lmasam ham meni ulg'aytirgan saboqlar uchun. Eshiklarim sekin-sekin ochib kelayotgan ne'matlar uchun. Har narsaga qaramay oyoqda tura olganim, qalbimni sindirmay ulg'aya olganim uchun shukur. Qalbim to'la, ruhim sokin va bugun hammasi bo'lishi kerak bo'lgan darajada mukammal. Robbim, bugungi hayotim uchun shukur qilaman. Oilam uchun, yonimda bo'lgan, meni chinakam yaxshi ko'ra oladigan insonlar uchun. Ichimda hech kamaymaydigan sevgi uchun. Farqida bo'lmasam ham meni ulg'aytirgan saboqlar uchun. Eshiklarim sekin-sekin ochib kelayotgan ne'matlar uchun. Har narsaga qaramay oyoqda tura olganim, qalbimni sindirmay ulg'aya olganim uchun shukur. Qalbim to'la, ruhim sokin va bugun hammasi bo'lishi kerak bo'lgan darajada mukammal.